paytida shunday bir qiziq voqealar bo'lgan. Bu haqda Xorazmga tashrif buyurgan rus elchilari o'zlarining esdaliklarida yozib qoldirgan. Odatda bunaqa qiziq voqealar rasmiy ma'lumotlarda, rasmiy saroy tarixchilar manbalarida yozilmaydi. Misol uchun o'sha paytda elchilar Xorazmda og'zi quloqi yirtilgan, keyin tikib qo'yilgan odamlarni ko'rishgan, buni guvoh bo'lib hayron qolishgan. Keyin ular aniqlashganki, Xorazm xoni Muhammad Rahimxon birinchi shunday bir farmon chiqargan ekan. U kimda kim ichkilik ichsa, mast qiluvchi ichimliklar ichsa, bank cheksa, tamaki cheksa, ularni og'zidan qulog'igacha yirtilsin degan farmon chiqargan. Bundan ko'zlagan uni maqsadi avlodni umumiy sog'lomlashtirish bo'lgan. Chunki ichkilik ichmagan, chekkilik chekmagan odamlardan sog'lom avlod dunyoga keladi degan va uzoq strategiyani o'ylagan holatda bu farmonni qabul qilgan. Aynan bunday farmonlarning qabul qilinishi nafsini, hirsini jilolay olmagan aholi vakillarini boshqa turdagi undan ham o'tkirroq bo'lgan mast qiluvchi ichimliklarni yoki iste'mol qiluvchi moddalarni iste'mol qilishiga olib keldiki, oxir-oqibat Muhammad Rahimxon birinchi bu 19-asrning birinchi choragida hukmronlik qilgan Buxoro Xorazm xoni va u oxiri bu farmondan voz kechishga majbur bo'lgan.